Akajon, qancha bo'ldi meniki? 95 ming bo'ldi. Mana 100 ming aka. Aka, hozir mayda yo'q edi, keyingi safar kelgan surishib ketsak bo'ladimi? 5 mingga keyingi safar urushib ketamizmi? Yo'q, endi 5 ming beraman, kelishib ketamiz keyingi safar. Sen meni tanimaysan-ku. Mana tanib qoldim-ku. Qara-da, 5 ming esingdan chiqmasin, keyingi safar olaman. Aka, yetib keldik, sizdan 48 ming so'm bo'ldi. 48 ming? Aha. Mana 50 ming aka. 50 ming. Aka, mayda puli 1000 so'm bor ekanda, 1000 so'm keyin surishib ketamiz. Shu men qanday sendan surishib ketaman? Men seni birinchi marta ko'rayotgan bo'lsam, sen meni akam emassan yoki ukam emassan. Yo mani shu ham mashinangga yana o'tirishimga ko'zing yetadimi, aqling yetadimi shunga? Yetadi aka, chunki tog' tog' bilan uchrashmasa ham odam odam bilan uchrashadi. Qara. Keyingi safar men sizga 1000 so'm beraman, xo'p? Berma, qarg'ayman. Xo'p aka. Biring ikki bo'lmasdan o'lib ketasan. Xo'p bo'ladi. Aka, mana shu ko'rib turgan dvoykalaringiz 155 ming so'mdan. Tepa pastmi? Ha, dvoyka deyapman. Munchasi. Futbolkalar qanchadan? Aka, futbolkalarimiz 57 mingdan 117 minggacha. Assortiment million. Ye, bitoy texnika ham sotasizlarmi sizlar? Aka, uyingizga nima texnika, nima mahsulot kerak bo'lsa, Inbazarda hammasi bor. Yo'q, kelmang qaranglar, men sizlarga pul bersam, sdachisini ertaga beramiz, kelishib ketamiz demaysizlarmi? Yo'q, nima unaqa deysiz? Tin tinigacha beramiz. Zo'r aka, mana shu qiliqlaring zo'r aka. 195 ming bo'ldi aka. Mana aka 200 ming. 200 ming. 5 ming so'mligim yo'q edi. Shu allergiya dori bersam bo'ladimi 5 mingga? Nima qilaman, menda allergiya yo'q-ku. Xudo xolos bo'lib qolarsiz endi. Menga qara, mana shu 5 mingim bor-ku, hech qachon senga buyurmasin. Nima deydi? Zarur bo'lganda ham 5 ming kerak bo'ladi senga, lekin shu 5 ming senga yordam bermasin.